Jizzax somsasi O'zbekistonda tayyorlanadigan taomlar ichida o'z nomi va ta'miga ega bo'lib, uni ko'pchilik xo'randalar sevib iste'mol qilishadi. Xo'sh, aslida jizzax somsasi qanday tayyorlanadi? Muxbirimiz Go'zal Shodiyeva tayyorlanish jarayonlari bilan yaqindan tanishdi. Ob qolinglar, kelib qolinglar somsalardan. Somsalar bor, somsalar haqiqiy jizzax somsasi. Ob qolinglar, kelib qolinglar. Hammaga mashhur o'sha qipchoq somsasining tayyorlanish jarayoni sahar 5 dan boshlanib, to somsa tayyor holatga kelgunga qadar bir necha bosqichlardan o'tadi. 4-5 bosqichdan o'tadi. Xamir qilinadi, zola qilinadi, silt ochiladi, tugiladi, oxiri yopiladi. 4-5 bosqich bo'ladi. Xamirga shu margarin solinadi. Suv, tuz, boshqa hech narsa ketmaydi. Jizzax somsasining og'irligi teng chiqishi uchun tugish jarayonlarida masalliqlarning bir xil grammlarda taqsimlanishi ahamiyatlidir. 180-170 gram go'sht ketsa, keyin 20 gram katta bure moyi bo'ladi. Qolgani piyoz bilan xamir. Endi ishtiyotimiz biz ertaroq kelamiz. Bizda ertalab kimjozda birda viloyatdan keladi. 5 dan ishfoliyatimiz boshlanadi bizniki. Kechki soat shu 6 dan keyin ishga yana qaytib ketamiz uyga. Og'irligi 460 gramni tashkil etadigan haqiqiy jizzax somsasi to tayyor holatga kelguncha 45 daqiqa mana shu tandirda turish kerak va kuniga bu somsalardan 500-600 donadan tayyorlanadi. Beshta tandirlarining har biriga 30-40 donadan yopiladigan qipchoq somsalarining nomi chiqa boshlaganiga 30 yilcha bo'lib qolgan. 1993 yilda boshlangan bu tadbirkorlik yo'li ham silliq kechgani yo'q. 93 yil boshlaganmiz ek, 94 da yopdim, 94-95 da ishga tushdimda cho'g'ana. Bir etajida o'zimiz ishladik. Boshida shu o'zim, oilam, aka-uka. Juda og'ir bo'ldi bu aytganda, yangi kasbda biz. Bu kasbni uncha tushunmayman. Qilgan ovqatingiz ketmaydi, aynib qoladi. Kuyasiz unga, bozorda qilib kelgan bozorligimiz pul chiqmaydi. Rosa loq bo'lmasam 10 yillar qiynaldim. Arada necha marta tashlab ketadim. 5-6 marta yopib ham qo'ydim. Foyda ziyonning tagida degan xulosaga kelgan Sunnat akaning mashaqqatli kunlarida otasi doim yelkadosh bo'lib farzandini qo'llab-quvvatlagan. Shu darajaga yetishimga dadam sababchida. Qaytaradi dadam. Qo'y o'g'lim sabr qil. Mana bitta stol o'tirdi, ikkita stol ko'zasi ham shundan 2 bo'lak non qoladi. Shu nonni yesa ham balachaqayma qorning to'yadi. Sen hozir pulga qiziqma. Katta pulni o'ylama. Hozir mana shu eldi, yurtni olqishini olib, duosini olib, to'g'ri ishlab, tajriba orttirib, xalq ishonchiga kirsang, keyinki foyda chiqasan. Foyda ziyonni tayda yotadi o'g'lim dedi. 60 dan ortiq yoshlar bandligi ta'minlangan manzilda ertalabki soat 8 dan kechki 20:00 ga qadar ish jarayonlari davom etib, ular xurandalarga mazali somsalarni pishirib berishadi.